Hozirgi kunda tabiiy gaz kundalik hayotimizda yaqin yordamchi va arzon yoqilg'i sifatida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Aynan shu sababdan aholi tomonidan siqilgan va suyultirilgan gaz balonlaridan keng foydalanilmoqda. Ammo yana bir narsani aytib o'tish kerak, bir haqiqatni tan olish kerakki, bu portlash xavfi bo'lgan gaz balonlaridan foydalanishda xavfsizlikni ta'minlash masalasi muhimdir. Denov va Oqdaryoda sodir bo'lgan voqealar bizga dars bo'lishi kerak aslida. Aynan shu tufayli Jizzaxda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan navbatdagi o'rganish va reyd tadbirlari o'tkazildi. Afsuski o'rganishlar Jizzax viloyatida ham bu borada ahvol a'lo darajada emasligini ko'rsatdi. Xususan M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lining Jizzax viloyati hududidan o'tgan qismida faoliyat yuritayotgan o'nlab umumiy ovqatlanish shoxobchalarida gaz balonlardan foydalaniladi. Ularning aksariyati nosoz, eski, allaqachon foydalanishdan chiqarilgan. Xavfsizlik talablariga mutlaqo javob bermaydi. Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan reyd tadbirlarida shohona va sharshara oshxonalarida yengil avtomobil tirkamasiga o'rnatilgan kislorod balonlariga o'zboshimchalik bilan tabiiy gaz to'ldirilganligi, gaz 53 rusumli yuk avtomobilidan shlang orqali gaz tortilganligi ma'lum bo'ldi. Osiyo choyxonasidagi holat esa kishini hayratga soladi. Nexia'dan maxsus shlang orqali shundoqqina yerga qo'yilgan kapron gaz balonlari to'ldirilmoqda. Bu gaz balonlar foydalanishdan chiqarilgan bo'lib, ulardan foydalanish juda xavfli. Holat hech bir xavfsizlik me'yorlariga to'g'ri kelmaydi. Xuddi shunday Ifor choyxonasida ham yuk avtomobili hamda 4 100 litr sig'imli gaz balonlardan xavfsizlik me'yorlariga zid ravishda foydalanilmoqda. Tadbir davomida aniqlangan barcha xizmat muddatini o'tab bo'lgan gaz balonlari dalolatnoma asosida yechib olindi. Hozirda ularni o'rnatilgan tartibda yo'q qilish choralari ko'rilmoqda. Shuningdek, ogohlantirishlarga qaramasdan xavfsizlik talablariga panja ortidan qarab kelayotgan bir guruh shaxslarning faoliyati hujjatlashtirilib, o'rnatilgan tartibda sud idoralariga yuborildi.